Buncha sassiq bu xona. Nima, пирожка pishirdilaring, oshxonada farq qolmabdi. Bilmasam, domla. Ochib tashla derazalarni. Hop. Olib tashla жвачка ngni. Yutvardim, domla. Baloni yebsan, tiling tagida turibdi-ku, mol. Hamma narsani bilasiz. Qo'yma bir tagiga. O'zi joy ham yo'q ekan. Ey, qitirlatma, ey, qitirlatma. Qara, og'zingga solib ozgina shimib turib keyin chaynasang qitirlamaydi. Yana qitirlatadi, ey, baqirtirma mani, baqirtirma. Bo'ldi, bo'ldi, toza tugadi o'zi, mana tugadi. Ol partani tagidan onang tengi ayol tozalaydi mana shu yerda, mol. Olma kalashkani ham. Ustoz, bu meniki emas. Birov qo'ygan bo'lsa ham san olasan shuni. Sanga o'xshagan mol qo'yganda shuni ham. O, ber, ber, ber. Nima? Bananga tiyinma, o'zim pulimga olganman buni. Ustoz, mustaqil ishlarni tekshirasizmi? Yaxshi eslatding. Tayyormisan, olib kel. Bundan keyin hammang topshirasan, tayyorlanib turlar. O'zing kuchuk, qaytib hammasini birdan qilib tashlayapsan. Kecha ham kurs shuni topshirib yuboruvding. E, shu ham muammomi? Mana Telegram kirsang, aqlli talaba bot degan bot bor. Qara, slayd, referat, mustaqil ish, hamma narsani qilib beradi. Kecha kursimdan shundan qildirganman. E, keyinchi har bitta taklif qilgan do'sting uchun 1000 so'mdan bonus beradi. Undan tashqari har juma aksiya qiladi. 20 000 so'm to'lov qilsang, yana 30% bonus beradi. Yana kovshon o'tiribdi mana bu mol. Yig'ishtir. Domla, uzr, bo'ldi, mana men yig'ishtirdim. Xullas, uyga vazifani tushundilaring, a? Nima qilyapsanlar? Qani, bismillah. Oh. Savdo senga ikkitamidi? Hop, hop. Bum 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 boy boy.